Aylanada nechta tomon bor? Yo'q, tomon yo'q-ku unda. Tomon. Aylanada nechta tomon bor? Tomon yo'q. Aylanada nechta tomon bor? Bitta qanday? Tomon. Qaysi tomon? Tomon yo'q. Yo'q, tomon yo'q. Aylanada Bitta bor. aylanada nechta tomon bor? A? Aylanada nechta tomon bor? Ikkita, ikkita, ikkita. Qaysi tomon? Oldi va orqa. Yo'q, oldi orqa emas. Bitta Aylanada nechta oldi bor. tomon? A, bitta tomoni bor, bitta oldi tomoni bor. Yo'q, aylanada nechta tomon bor? Siz aylanada tomon bo'lmaydi-ku. Yo'q, bo'ladi. Bo'ladimi, bo'lmaydimi, bolalar? Aylanada nechta tomon bor? Kim aytadi? Ikkita Topganga yutuq bor. Aylanada to'rtta tomon bormi? Aylanada nechta tomon bor? Mana savol. Tomon yo'q. Bilamizmi, bilmaymizmi? Aylanada nechta tomon bor? Tomon yo'q, ustoz, tomon yo'q. Tomon yo'q? Yo'q, topolmadinglar. Keyingi mantiqiy savolni eshitinglar. Keyingisini. Xo'p. Bir odamda ikkita olma bor edi. Uni ikkita bolaga bittadan berdi va shu odamda bitta olma qoldi. Ha, jim turinglar. Bittasini shunday beradi, so'ng bittasini tarelkasi bilan berib yuboradi. Yo'q, unday emas. Bitta olma. Mana savolni yaxshi eshit. Savolni yaxshi eshit. Bir odamda ikkita olma bor edi. Uni ikkita bolaga bittadan bo'lib berdi. Ya'ni bittadan qilib berdi. Va bu odamning o'zida ham bitta olma qoldi. Bu qanday bo'lishi mumkin? O'rtasidan bo'lib beradi. Mana. O'rtasidan, olma o'rtasidan teng ikki Hozir bo'lib ko'r- beradi. Nima? Nima bo'lishi? mumkin? Yashirincha bo'lishi mumkin. Yashirincha yo'q, yashirincha yo'q. Bu menda nima bo'lishi mumkin? O'rtasidan bo'lib Yo'q. beradi. Sen javobing Bitta bormi? tarelkasi bilan ushlab turasan, uni yana bitta qo'lga Yo'q, yo'q. Javob bormi? Bitta olmani o'rtasidan bo'lib, ikkita o'g'il. Yo'q, yo'q. Topganlar bormi? Mukofoti bor. Topganlar bormi? Yo'q. Bir odamda ikkita olma bor edi. Bir odamda ikkita olma bor edi. Ikkita bolaga bittadan berdi va bu odamda bitta olma qoldi. Bu qanday bo'lishi mumkin? Uchta olma bo'lgan? Yo'q, uchta emas, ikkita olma bor edi. U bitta bola, bitta ikkinchimi, birinchimi bolada bitta olma bo'lishi mumkin o'zida. Ha, yana qo'shimcha olma bo'lishi mumkin, ha? Bitta. Yo'q.